assalomu alaykum mani turmush o'rtog'im manga e'tiborisiz yuziga qarab gapirsam yuzimga qaramaydi eshitmayotganga o'xshab turmush qurganimizdan beri shunaqa nima qilib buni o'zgartirishim mumkin yo'q siz uni o'zgartirmang siz o'zingizni o'zgartiring shunda u o'zgaradi turmush o'rtog'ingizga nisbatan qanday buzg'unchi negativ dasturlaringiz borligini toping va bu dasturlar dasturlaringizni o'zgartiring bloklaringizni yeching dasturlarni o'zgartiring shunda turmush o'rtog'ingiz o'zgaradi balkim o'zgarmas lekin sizni munosabatingiz o'zgaradi bu holatga chunki aslida turmush o'rtoq emas sizga e'tiborsiz bo'lgan bu sizsiz keragidan ortiq e'tiborni talab qilayotgan va buni sababi sizni ichingizdagi sizga e'tibor yetmasligiga bog'liq bo'lgan blokingiz va dasturingiz ham bo'lishi mumkin shu sababdan sizga maslahatim ichki dasturlaringizni o'zgartiring ichki bloklaringizni o'zgartiring yeching ana o'shanda turmush o'rtog'ingizni holatiga ya'ni o'sha voqelikka bo'lgan munosabatingiz o'z uz, o'zidan o'zgaradi balkim voqelik o'zgarar yoki o'zgarmas lekin sizni bu holat hech qanaqangi ichingizda og'riqni uyg'otmaydi aytmoqchimanki siz o'z ustingizdan ishlashingiz kerak turmush o'rtog'ingiz emas judayam ko'p ayollar o'ylaydiki turmush o'rtog'im o'zgarsa men baxtli bo'laman deb men sizga aytmoqchiman yo'q agarda majburan turmush o'rtog'ini o'zgartirsangiz ham baxt bu meni ichki his tuyg'uim ya'ni ko'chadan tashqaridan hech kim meni baxtli qil olmaydi tushunyapsizmi baxt bu meni ichimdagi his tuyg'u tashqi muhit bizni baxtli ham qila olmaydi baxtsiz ham qila olmaydi baxt his tuyg'usi esa qalbdan yurakdan keladi qandoq etib meni yuragimni ichidagi his tuyg'uni menga turmush o'rtoq bera oladi qanday etib yoki qaynona bera oladi qanday etib tushunyapsizlarmi tashqi muhitdan biz hech narsa ololmaymiz hamma narsa bizni ichimizda bor mana bu yerda bor va aynan sizni to'g'ri dasturingiz foydali dasturingiz sizni qalbingizdagi o'sha his tuyg'uni uyg'otadi sizni qalbingizda his tuyg'uni uyg'otadi sizni u yoki bu holatga bo'lgan munosabatingizni o'zgartiradi ana o'shanda sizni atrofingizdagi odamlar o'zgaradi ular sizdan baxt energiyasini olishadi xursandchilik energiyasini olishadi ular sizni yoningizda bo'lishni istashadi ular sizga xizmat qilishni istaydi ha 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 tushunyapsizmi ya'ni ular sizni yoningizda sizni xursand qilishni istaydi chunki siz ular uchun yorqin uchqunga aylanasiz ilohiy ayolga aylanasiz o'zidan baxt energiyasini taratuvchi shuning uchun sizga ham maslahatim siz turmush o'rtog'ingizni o'zgartirmasdan o'zingizni o'zgartiring